bilsang, bitiruvchi kursmiz. Darslarimiz ham ancha kamayib qolgan. Xo'p. Shunga haligi uyda o'tirib pul ishlamoqchi edim. Voy. Nima deysan? Gaping anu Instagramda chiqib qoladigan e'lonlar bo'ladi-ku. Uyda o'tirib pul topinglar deydigan. O'shani eslatvordi hozir. Qanaqa e'lon u? Voy. A ko'rmaganmisan anu har xil kommentlar orasida chiqib qoladi-ku. Ular o'zi ishonchlimi, ishlasa bo'ladimi? Bilmasam. Sinab ko'rish kerak-da. Qani, birortasini ko'rsatchi. Xo'z. Tezroq bo'l. Hozir bir daqiqa. Ana xabar keldi. Qani, tezroq qo'y. Ke, o'tirib olamiz. Xo'p. Avtokredit bu iste'mol kreditining bir turi bo'lib, tijorat banklari tomonidan jismoniy shaxslarga avtomobil sotib olish uchun ajratiladi. Bu tushunarli. Menga berilsa kerak-a? 18 yoshdan katta, muntazam rasmiy daromad manbayiga ega O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga va O'zbekiston Respublikasi hududida faoliyatini rasmiy olib borayotgan norizdan shaxslarga avtokredit ajratiladi. Juda soz. Qani, men ko'raychi davomini. Avtokredit olish uchun shaxsni tasdiqlovchi hujjat, daromadlar haqida ish joyidan ma'lumotnoma, avtomobil sotib olish shartnomasining nusxasi, kredit qaytarilish ta'minotiga doir hujjatlar kerak bo'ladi. Ha, garov ham kerak ekan-a? Ha. Tijorat bankining ichki siyosatidan kelib chiqib, avtokredit ta'minoti uchun quyidagilardan birini garovga qo'yilishi mumkin. Bular: kredit hisobiga sotib olinayotgan avtomashina, ko'chmas va ko'char mulk, sug'urta polisi, uchinchi shaxs kafilligi, O'zbekiston Respublikasi qonuni bilan taqiqlanmagan boshqa garov turlari. Senda garovga nimadir bormi? Topamizda. Qani, davomini o'qichi? Qani, davomini o'qiylikchi? Avtokredit olish jarayoni. Birinchi navbatda avtotransportni kreditga sotib olish bo'yicha bozorni o'rganish kerak. Ikkinchi navbatda esa avtosalon bilan shartnoma imzolash. Shartnoma shartlarini sinchkovlik bilan o'qib, to'lov muddatlariga alohida e'tibor qaratish lozim. Xo'p. Uchinchi navbatda bankni tanlash kerak. So'ng avtokredit olish bo'yicha bank ariza va yuqorida keltirilgan tegishli hujjatlarni topshirish kerak. Qani, avtokredit muddati 1 yildan 5 yilgacha belgilanishi mumkin. Yana bironta bankka borib to'liqroq ma'lumot ol. Ha, tushunarli. Bemalol olasan. Faqat do'stim, unutma. Kredit bu javobgarlik. Vaqtida to'lashing shart. Agar vaqtida to'lamasang, kredit tarixinga ta'sir qiladi. Va menga o'xshab ilojsiz qolib ketasan. To'g'ri aytasan, albatta vaqtida to'layman. Xudo xohlasa. Qo'shningga rahmat aytib qo'y. Xo'p. Qani ketdik. Ketdik.